Ustoz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchaman. Assalomu. Kelinglar. Shu Keling opajon, keling. negativ yozuvchilarga nima degan bo'lardingiz mana? Mana biz mana shu 40 yillik tajribaga ega bo'lganligimiz sababli men shuni ko'p tajriba qildim. Ko'p kasallarda bo'ldi. Mana ba'zi bir holatlarda onkologik kasallar bo'lsa, ginekologik onkologik kasallar, bachadon onkologik kasallardan ko'pi davo topganlar bor. Taraga tushgan bezlarga bor. Shu dorilarni men o'zim tajribam bo'yicha ishlatdim. Oddiy mana bir misol, mana bir opa keldilar hozir. Bularni familiyalarini ham ochiqlamayman. Mana Xudo ko'rib turibdi shu narsani. Ba'zida больницаga borsalar, больницадagi o'sha onkologik больницада ishlaydiganlar ham juda qattiq, yo'q, biz ishonmaymiz tabobatga deb qaytarib yuboribdilar bularni. Qattiq gapirganlar. Haqiqatda birinchi kelganlarga mana 2 oydan oshdi hozir. Bir kelganlarda zo'rg'a kirib kelganlar o'zlari. Ranglarida juda oqlik bo'lgan, qon ko'p ketgan. O'zlari aytib bersalar mana bag'rini men keyin davom ettiraman. Bir og'iz aytib beringmi? Familiyangizni aytmasangiz ham mayli. Yo'q, men kelganimda judayam holim chatoqda. Onkologiya больницада yurdim. Qizim xalaqqa yetalab yurdi. Qaramaydi hech kim. Qon taqirlab ketdi, yerim faqat qon ketdi. Ukor dori ta'sir qilmaydi, hech narsa menga ta'sir qilmaydi. Faqat sizdan mana yo'qlardan olib ichdim, yaxshi bo'ldim. Shuning uchun bu yerga kelaveraman. Onkologiyadagilar faqat siz ishonasiz, boshqa ishonmaydi dedi. Haqiqatda uni ustidan ariza yozib ber, uni yomonlagan, u baribir taboblab pulini qaytarib olgan deganlar ham bo'ldi. Mendan qanchaga dori oldingiz mana misol mana. Men sizdan katta pulga dori olganim yo'q. Arzon berdingiz va vaqt kelganda bekorga ham berasiz. Olib keting, opa, foydalaning deysiz. Sizdan ming roziman. Yaxshi bo'lib qolsam, Alloh rozi bo'lsa, ertaga ket namozlarimga duo qilaman. Acha, yana bir savol bordi sizga. Bu odam sizga bir shunaqa so'zlar ham chiqdi-da orada. Bu odam efir qiladi, gapiradigan odamga pul beradi, boshqa beradi degan nimalar ham chiqyapti. Sizga bir majburlash yoki falon so'm va'da qilindimi? Shuni gapirib bersang. Men kasalligim bo'yicha kelganman. Birinchi tabibga borganda shifo topmadim. Boshqa tabibdan shifo topmadim, lekin bulardan shifo topdim. U tabibga borsangiz nima dedi u tabib sizga? Tabib menga yaxshi yordam qilmadi. Qancha pulim oldi? Mana so'rasangiz u odam nima dedi? To'g'risini ayting. Yo'q, jonaki yo'q, o'ldi, ega borma.